Xo'jayin, klientni bilayotgani yo'q. Tovarni turib ichki deyotimiz. Molni maqtab-maqtab sotirish kerak, obrot ko'paytirish kerak. Xo'jayin, tovarlarni chetdiki deb sotsa, savdo ko'tarilarmidi? Aldov bilan bo'lgan narsa kerak emas. Sabr qilib turinglar. Ey xo'jayin, morroq bo'lsin, bizga ham nafs qilsin. Rahmat, rahmat. Sizlar ham yaxshi ishlasalaring, shunaqa mashina olasizlar. Shunaqa ofisim bor, biznesim bor-da, tekinga hali ham mashina olmagansan. Mayli, sabr qilib turinglar, bir gap bo'lar. Xo'jayin, qarzlarimiz ko'payib ketibdi. Nima bo'tgan, kim o'tgani? Men ham to'g'risini aytsam, tushunmayman. Hozir bankdan telefon qildi, mashinani tashlab ketgan deyapti. Ye, mashinani morob olsin, oxiri obsizdi. Ha, aytdim-ku, sabr qilsa hammasi sekin-sekin bo'ladi. Xo'jayin, tovarlarni aldab sotganimizga ushangi qarzga kirib ketdim deb o'ylayapman. Menga aqllilik qilmagin, bor ishingni qilgining. Kam bo'lsa ham ko'p o'rnida ko'rasiz, rasxodlaringizga ishlatib turing.